Kaka, sizga savolim bor, to'xtab turing. Meni bo'kki demagin, tushundingmi? Meni otim Muhriddin. Yana bir marta bo'kki desam, basharamni yorib tashlayman. Davlat aka, siz gandonmisiz, aka? Miyangga pul tog'im долбоёбы bilan. Ana endi quyit qildingda, ana endi quyit qilding. Долбоёб qayerda ko'ryapsan? Jinni jalabni bolasi hammomda kiranni qo'tta odam bo'lgan, onajoningni olib bitta lavashga yetib, bitta lavashga aldab turib, og'ziga siyib qilib, ketiga qo'lim tiqib siskaman. Gandon kiran bilan kundalang tushgan. Долбоёб, indamadim, indamadim, quyit qilding. Man beklar avlodidanman. Bittada yiqitaman. Oyog'ini yerdan uzmasam, otamning o'g'li emasman. Kuynamiga sizga nima qo'lingda? Aka, assalomu alaykum. Tort olib kelyapman, tort. Men naslizodalar, bo'rilar avlodidanman. Sen bir ehtiyoj bilan ketdik. Faqat sekinroq hayda, olma boboga. Sekinroq hayda, aramdan bo'lgan. Toqda tushaman, menga yoqmading. Yo'lga qo'ttag'im, yo'lga qarang. Taksidan ammiydik. Bu odam qayerga olib ketyapti mani? Mahmudjon? Mahmud! Ana qo'toq yo'lda o'rtasida yurmay og'zingga ketani bilan. Пошёл нахуй, бля, гандон. Qo'toq bombiylar. Killing spree for the blue team! Opalarimni sizga nima edi bu?